Lacetti'ni jinnixonasi chiqib qoldi, video shoshilmasdan ko'rasiz. 2011 buni o'tgan oy qo'yib 8 diskani, original diska. Polni qarang, hamma narsasi bor. Shunga odam o'zi bilan polni aylantirib, spoiler qo'yilgan, pavuk qo'yilgan, 1.8 motori 1 gram yog' yemaydi. Motor 1 gram yog' yemas ekan. Liboy bilan pagalashib beramiz. Stage 2da aka. Stage 2da. Xo'p. To'ralashi shumka bo'lgan. Bir qo'l salonni olib mingan. Torpeda 4 teshik shumka polni. Bir qo'l mashina. Bir qo'l. Chexol, polik, kovrik, pioner, magnitofon, video registrator, pult, telefon pastavka, ozgina pulan bor ekan. Orqa polkasida ham bor, keyin polning akustika mana firmadan qilingan polni. Akustikaga bo'ladi. Apshukala. Bu qani. Afshi yorib yoribdi. Kolonka bonusmi? Hech nima olinmaydi. Bitta shu antiradarni olib qolaman bo'ldi. Pioner kolonka и ustitri ham bor ekan. Ustitri ham qoladi. Ham yo'q bor. Stoplagani pistochni stop qo'yilgan. Spoiler qani orqasini. Motor ham jinnixona bo'lsa kerak bunda. Motor toza, ochilmagan hali. Ochilmagan 2011 dan emas. Endi narxiga kelsak, qiziqarli joyiga Lacetti kapotini olib kelib ko'ringlar. 2011-yil toza Lacetti. Toza, kraskalari yo'q. O'z ko'pchilik biladi mashinani. Narxini 8,5 deyapmiz. Olib minaman degan odamga kelishib yo'lda qilib beramiz. Yo'lda qilib berasiz. Generalni oformlanganda bo'laveradi. Bo'laveradi, hammasini qilamiz. Hamma sohasiga like bosib obuna bo'lamiz.